Assalomu alaykum hurmatli kitobxonlar. Bugun sizlarning e'tiboringizga Ulug'bek Hamdamning Bizdan rozi bo'ling ota asaridan parcha havola etaman. Bu asar oddiy asar emas. Bu ota qalbidagi bitilgan e'tirof, farzand vijdonining ovozi. Kitobda ota va farzand munosabatlari, umr, kechirim, armon va sukut orqali aytiladigan eng og'riqli haqiqatlar juda samimiy va ta'sirchan tarzda tasvirlanadi. Bizdan rozi bo'ling ota asarini o'qir ekansiz, beixtiyor o'z otangizni, o'zingiz aytolmagan so'zlarni, kech qolgan mehrni eslaysiz. Har bir sahifasi yurakka tegadi, har bir jumlasi insonni o'ziga qarata savol beradi. Bu asar ota qadrini anglashni, insoniy mas'uliyatni, sukut ortidagi muhabbatni his qilishni o'rgatadi. Asarni o'qib bo'lgach, ko'nglingizda faqat bitta istak qoladi: ota roziligi. Hurmatli kitobxonlar, Ulug'bek Hamdamning Bizdan rozi bo'ling ota asari sizlarda qiziqish uyg'otgan bo'lsa, Sharof Rashidov tuman axborot kutubxona markaziga kelib mutolaa qilishingiz mumkin.